Mana shu pansion binosining devorlari o'sha o'zining davrida qurilgan bino va mana shu ustunlar biz mana shu yerdan chiqib biroz tamaddi qilish uchun mana shu kafeteriyaga kirdik. Mana hozir men yuqoridan ko'rsataman. Va birgalikda hozir shu kafeteriyaga kiramiz, biror narsa yeb ko'ramiz. Biz hozir mana shu Rimdagi bir shirinlik sotadigan do'konga kirdik. Deutsche Rotonda. Deutsche Rotonda, ya? Roma. Deutsche Rotonda deb aytilar ekan. Kim agar mana shu Rimga kelsa, albatta mana shu kafeteriyaga kirib ko'ringlar. Hozir biz mana shu yerda mana ko'rasan. 1 yevro 20 sent va kofe mana shu yerda shirinliklari bor va bu yerda bizlarni birinchidan jalb qilgan narsa hozir mana bu yerdagi shirinliklarni ham ko'rsatayin va biz mana shu Italiyadagi eng mashhur shirinlikni hozir olib ko'rmoqchimiz. Lekin mana shu yerdagi qiz sotuvchilarni men juda ham o'zimizni qizlarga o'xshatdim va ularni men birinchi ko'rganimda ham o'zbek deb o'yladim va ular bilan so'rashganda mana hozir ulardan so'radim. Ular birlarining ismi Kristin va ikkinchilarining ismlari Paulina va Crazy ekan. Uchta qiz mana shu kafeteriyani yuritishar ekan. Lekin hozir balki birga suratga ham tushamiz. Bular Kristin. Hay. Hay. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va bularning ismlari Paulina, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qarang, shunday o'zimizning qizlarimizga o'xshaydi, to'g'rimi? Lekin bu yerda eng yana bir narsa, keling bularni yana bir bular bilan so'rasak. Assalomu alaykum. Va mana shu ringga kelganlar albatta shu kafeteriyaga kelinglar, mana shu o'zbekka o'zimizning qizlarimizga o'xshagan qizlarni ko'rasizlar va eng yana bir ajoyibi bu yerda. Men hozir kamerani qarataman. Va bular bilan birgalikda suratga tushaman va eng ajoyib so'zni qanaqaligini sizlarga aytaman. Mana hozir biz Rimdamiz. Rimga kelgandan keyin albatta mana shu Rimga taalluqli birorta bir narsani yegimiz keldi. Va biz cappuccino kofesini oldim va mana shu yerda Maripotti degan bir shirinlik bor ekan. Bu shirinlikni tayyorlanishi o'sha o'z davridan eskidan qolgan ekan. Aynan mana shu Rimga taalluqli ekan. Ular nonushtaga mana shunaqa bir shirinlikni yeyishgan ekan. Bu shirin bulochka va shuni ichiga qaymoqni juda ham yaxshilab ko'pirtirib ichiga solishar ekan. Mana shu aynan mana shu yerda tayyorlanadigan shirinlik bo'lgani uchun kofe bilan shirinlik oldim. Hozir yeb ko'rmoqchiman chunki hamma davlatda o'ziga yarasha bir taomlari bor, tatib ko'rishimiz kerak. Qani ketdik, ovqatimiz yo'q deymiz. Okay. Va bu yerdagi eng sehrli so'zlardan bittasi mana turli millatlarda rahmat so'zini har xil so'zi bor. Bizlarda o'zbek so'zi rahmat, Amerikada thank you va Filippinda birgalikda nima deb aytamiz rahmatni? Salaman. Ko'rdinglarmi qanday chiroyli? Salomat degan so'z bor ekan. Rahmat. Рахмат. Grazie. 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 Grazie.